hurmatlarini hurmatini qilib, mana qancha san'atkorlar chiqib boradir ekan, ko'rdik telefondan gaplashib turibmiz, xabarimiz bor edi bu to'ydan. Endi mana shu Ortilbek bugungi kunda Xorazmni yoshlarni ichida eng go'za ko'ringan ajoyib san'atkor, ertangi kunda ustozlarni izidan borayotgan kimlar deb aytgan vaqtimda barmoq bilan bekiladi, birinchi qatorlarda bekiladigan ajoyib san'atkor ekan. Endi hech mubolag'asi aytishim mumkin bu narsani. Klassik mumtoz qo'shiqlarimiz, qo'shiqchiligimiz, nasihat qo'shiqlar, boshqa yo'llari, boshqa hamma tomonlama mukammal boryapilar, ajoyib ukamiz. Xudo xohlasa endi ko'z tegmasin, Alloh aytirsa bundan keyin ham bundan ziyod yutuqlarni tilaymiz. Alloh taolo hamma yo'lini ochsin. Pir ustozlarni, o'tgan pir ustozlarni ruhi poklari sabr qilib yursin. Baxtli bo'lsin, qo'shqalarim bilan qo'shiqlarim bo'lsin. Yulduzlarim yulduzlarga yarashib, Xudoyim kelasi shu beshik bo'larimdan ham qatarimdan kam bo'lmasdan mana shu yerda o'tirgan turgan hammamiz gelib mana shu to'ylarda ham turib quvonchiga sherik bo'lib xursandchilikni ham xursandchilik ulashib kelib o'tirganmiz. Mana shu baxtli kunlarga yetkazsin deganlar bir chiroyli narsa bilan shodlanamiz. Rahmat. Hammangizni davraga taklif qilamiz, shoq-shoq qo'shiqlaridan.